Nadir, işab otursan bu yerda. Sen akşam toyun bo'lmadimi? Kostyumchal orada balık tutup oturgan neydi bu axir? Nishatim balık yiyasi gapti ekan. Balık yiyasi gapti? Sho'ram yiyasi kelganda. Yetimek tushundim. Bormi balık? Yo'q, asondan beri o'tiribman balık. Yo'q, nishidi balık. Sana bir zo'r maslahatim bor. Havo? Balık pazara barasan. Ha. Urg'achi balıkni olasan. Havo? Kimine çöp ötüresen de iyi bir su balıkni koyup minnetip na dep azgına qo'shiq aytib o'tirsan bakku erkek balıklarning hammasi o'yinchi keldi o'xshaydi deb keladi tushundik. Yo'q. Havo. Maqra, sen o'tirib tur azman, ishim bor, yaxshimi? Kelaman. Bo'ldi. Yaxshimi? Bo'ldi. Anam balam, o'zimni mollarim. Bar, bu junnik bar. Bu junnikinden öp berim minnet. Neden erkelerin o ikizini? Akıt. To'ya da bakıp kopma, o'ylanjakman satsam. O'ylanjakman de, Nadirni gördüm ya ben. Hı. Akşam to'ya bo'ldi Jo'rani. Bu yetimekli xotini bormi, chiqarib olibdi uyindan. Balık yesim kelib tutdi, sho'r yesim kelib tutdi. Bir kunda. Shuni aytaman. Sırası. Baqira bu maktabda bundan suvni qiziy beradi-da. Yamma shu usta ekan, qarab ey. Mana desay. Nov sen, nov mamma o'tiribdi. Qarayman, qara. Uy bastırılma. To'y erkele deyverasan sen. Men ham xotinim erkelesim keladi. Buni bastırmasam nishatib erkeliyman. Bunu bastırıp demek sen to'yni boshlayacaksın ha? Ava. Sana bir zo'r maslahatim bor. To'g'aydan bormi? Ağaç o'g'irlab kelamizdan uyingni bostıramiz. Eshak tayyor. Sen tayyor, men tayyor. Hamma eshitib keyin turib. Qichqiravermasan hamma eshitdi. Yur aldima tush. Problema verme. Yur, git. Vaqara, bu boshda qachon boramiz? Boramiz. Hop, güzel. Sen ayda tur, kelaman. Men kelaman. Ey, qo'rqib ketdingmi? Bir ish bilan Dilshod bilan ketib boratradik. Hop. Bu yoqimiz bilan shabirsiz? Ha, Jo'ramku? Hop. Ina shu Jo'rangiz mo akşam so'chiyor desa. Sanami? Конечно. Bir Dilshodni aytdingmi sen Jo'ram? Havo deyman axir. Ina shu bola akşam so'chiyor. Ha, sen bilan men ikkimiz gaplashishimizni biladi, shundan so'chib yotibmi? Ha, seni apan yaraman axı buni qarab tur. Maqra, yana kelsa apadarkan bak. Ma qarang, men o'z no'g'ak keldiz beri. Güzel, sen keldin işemimi? Ha, sen qara mera taxta ağaç bo'lib yotdi-ku. Ma qara buni bak-ku. Akam menga toza biznes etib berdi. Bu Rusklesni Bag'atdagi filiali. Ne diyorsun Zup? Toza oilaga, Dur. Ina shu hammasi kimindi? toza oilaga toza biznes kerak bo'ladi. Ikki bo'ladi bu, tushundingmi? Dilshodni bor, kallasini yarama, sen uyingga sochib beradi uni. Shunday tuyun. Maqra, sen meni kabinetimni ko'rdingmi? Yo'q, akasi ko'rmadi. Oo, akasi dedi. Geta, yur ko'rsataman. Alo, beg'ubor tabiatimiz, ko'ngli nozik tabiatimizni muhofaza qiladigan tashkilotmi? Og'a, bog'atni to'rindagi to'g'ay abakun Dilshod degan bola eshak minib ketdi. Qo'lida ulli baltasi bor. Ağaç çapacak. Tabiatimizni payxon etacak. Ava qara göynekda Dilshod eshak bilan ketdi. Yaxshi ağa. Ma qarang, bu yerda o'zi nima sotiladi? Bu yerda baku, bu yerda ağaç xohlagan razmerdagi, yo'nilgan taxta xohlagan razmerdagi eng zo'r yerini aytaymi? Eng zo'r yeri bu yerda dastlabki bog'atni ichina baku bepul. Ava. Ana undan keyin sifatli azbi shifrlar bor. Tushundingmi? Bu Rusklesni Bag'atdagi filiali. Endi to'yimizni ham tezlashtirib beramiz. Yine biznes tayyor. Endi tezlashtirganimiz yaxshidan to'yimizni shu Dilshod Jo'raza aytman. Umuman chaqirmang shu bolani. Dilshodni? Ava. O bizani ne tolka to'yimiz. Endi uyina ham kelolmaydi u. Yo'q. Ava, hozir men biratlarga telefon qildim-ku. Og'iz chapqa uchun borib, kasb beradi. Two trailer park girls go round